bisillah vassalotu wa vassalam rasulloh vabad rasululloh sallalohu alayhi vassallam aytdilarki qiyomat qoyim bo'lganda meni ummatimdan yetmish mingta odam hisob kitobsiz jannatga kiradi ular kimlar ey rasululloh deb so'raganlarida de. rasululloh aytdilarki ular la yastarkun. ular ruqiya qilib qo'y meni deb birovga talab qilmaydigan odamlar degan bu la yastarqun arab tilida istirqo degani istifol vaznida bu birovdan bir narsani talab qilishlik tushuniladi ya'ni la yastarqun deganlarini ma'nosi meni ruqiya qilib o'qib dam solib qo'ygin demaydi ular degani bu deganidan dam solib qo'y demaslik kerak ekan degan gap chiqmaydi bu fazil bu ya'ni bu odamlarni sifatlarini aytyaptilar ular ruqiya qilib qo'y meni deb aytmaydilar va kuydirib davolanmaydilar va shumlanmaydilar alloh taologa tavakkul qiladigan to'rtta sifatlari bor bo'lgan odamlar demak ruqiya qilib qo'y deb so'ramaydilar bu degani ruqiya qilmaydilar degani emas bu dalili rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari ruqiya qilardilar rasululloh hasan va husaynni nevaralarini ushlab turib ularga duo qilganlar deb shaytondan panoh tilab o'qirdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam demak bu o'qishlik bor rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari dunyodan o'tish paytlarida oysha onamiz rasulullohni o'qib rasulullohni qo'llariga suflab rasulullohni o'zlarini qo'llarini barakasi uchun o'zlarini qo'llari bilan badanlariga chiqardim deb aytadilar rasulullohni o'zlarini qo'llari bilan chiqardim deb aytadilar demak ruqiya qilishlik bu shar'iy ruqiya bo'lib albatta shariy ruqiya bo'lib oqilinsa bu joiz narsa lekin o'sha hisob kitobsiz jannatga kiruvchilar safidan chiqib qoladi unga kirmay qoladi degani chiqmaydi chunki ruqiya qilmaydilar demayapti rasululloh ruqiya qilib qo'y deb birovga borib e meni ruqiya qilib qo'ygin demaydi deyaptilar demak ruqiya qiluvchilar bunga kirmaydi bu bir ikkinchidan ruqiya qilingan odam ham masalan men bir kasal bo'lib yotsam bir kishi meni ruhiya qilib qo'ysa men bu o'sha yetmish mingtaga kirmay qolaman endi degani chiqmaydi bu yerdan chunki men unga meni ruqiya qilib qo'y deganim yo'q men o'zi qilyapti o'zi qilsa unga kirmaydi bu ikki uchinchidan ruqiya qilib qo'y meni degan taqdirda ham bu bu shariatda man qilingan narsani qildi degani emas bu o'sha fazilatga erisholmay qoldi degani haligi yetmish mingtalik fazilatga erisholmay qoldi degani allohu alam ya'ni bu o'zi asli ruqiya qilishlik va qildirishlik va ruqiya qilishlikni talab qilishlik bor bu shariatda masalan meni o'qib qo'ygin bu bir sabablarni ushlash bobidan bo'ladi xuddiki doktorga borib turib meni ukol qilib qo'ying desa misol uchun bir kasal bo'ldim menga dori bering yo meni ukol qiling desa yoki bir ruqiya qiluvchi bormi deb ruqiya qilsa mumkin bo'lgan narsa bu narsa ruqiya qiluvchiga ham qildiruvchiga ham lekin haligi hisob kitobsiz kiruvchilarni alomatlarini rasululloh aytganlar ular tavakkuli shu darajada bo'ladiki tavakkuli shu darajada bo'ladiki hattoki ular birovga borib turib mana shu narsa ruqiya qilib qo'yishni ham so'ramaydida alloh taolodan so'raydi ya'ni bu darajaga yetib borishlik uchun odam ancha tavakkuli kuchli bo'lishi kerak shu ma'noni ham imom shotibiy rahimulloh muvaffaqiyatlarida juda chiroyli bayon qilganlar ya'ni bunda odamlarni ollohga suyanishlikdagi darajalarida de nihoyatda eng oliy darajadagi kishilar bu'lad alloh taologa qattiq suyangan odamlar bo'ladi allohu alam alloh taolo hammamizni o'shalardan qilsin inshaalloh mana shu darsimizga ishtirok etayotgan kishilarni ham hisob kitobsiz jannatga kiradiganlardan qilsin yana bir ma'lumot uchun e, aytaman jannatga yetmish mingta kishilarni aytgan paytlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin rasululloh allohdan so'radilarki ollohim yana ziyoda qilgin yana bergin deganda har mingtasiga mingtadan qo'shib bergan ekan har yesh mingtaga har bittasiga mingtadan qo'shib bergan har bittasiga mingtadan yetmish mingtadan har bittasiga yetmish mingtadan demak mi? yetmish mingni yetmish mingga ko'paytiramiz va yana avvalgi yetmish mingni qo'shamiz bunda qancha bo'ladi ya'ni to'rt milliard to'qqiz yuz million kishi bo'lib ketadi to'rt milliard to'qqiz yuz million kishi yana yetmish ming qo'shsangiz to'rt milliand to'qqiz yuz yetmish ming kishi jannatga hisob kitobi kiradi inshaalloh bu katta son inshaalloh birintasiga ilinib qolarmiz bezilla